O'zbekiston Respublikasi va Rossiya Federatsiyasi hamkorligidagi yangi sahifa. Bu galgi muloqot mavzusi soliq va bojxona tizimini takomillashtirish, hududlarning soliq salohiyatini oshirishga bag'ishlandi. Ikki mamlakat moliya vazirligi ekspertlari ishtirokidagi xalqaro muzokaralarda tizimdagi o'xshash jihatlar va yangicha yondashuvlar atroflicha tahlil etildi. Soliq yukini kamaytirish, stavkalarni tabaqalash, soliq solinadigan bazani shakllantirishdagi noaniqliklarni aholiga tushunarli tarzda amaliyotga joriy etish bo'yicha qonunchilik yangilanib, islohotlarga xalqaro tajribalar joriy etilmoqda. Yurtimizda mehmon bo'lib turgan Rossiya Federatsiyasi Moliya vazirligi delegatsiyasi vakillari bilan O'zbekiston Moliya vazirligi o'rtasida bo'lib o'tgan muzokaralarda mantiqan bir-biriga yaqin bo'lgan O'zbekiston va Rossiya soliq tizimidagi yangi konsepsiya va yondashuvlar, tizimga tatbiq etilayotgan jahon tajribasi, qolaversa, aholining soliq qonunchiligi va boshqa moliyaviy bilimlarini oshirish masalalari borasidagi mulohazalar tinglandi. Biz bugungi uchrashuvda avvalo do'stona, samimiy munosabatni ko'rdik. O'zbekiston soliq qonunchiligi bilan Rossiya Federatsiyasi soliq tizimida o'xshash jihatlar ko'p. Hamkasblarimning soliqlar borasidagi qarashlari va teran mulohazalaridan shuna bildimki, ayni shu kunlarda aholi katta qiziqish bildirayotgan soliq va bojxona tizimingiz yangi o'zgarishlar pallasida. O'ylaymanki, bu yangiliklar aholi farovonligi qolaversa, tadbirkorlikdagi qator imtiyoz va yengilliklarga sabab bo'ladi. Tan olishim kerak, Rossiya va O'zbekiston soliq siyosatida bir-birimizdan o'rgansa bo'ladigan tajribalar bor. Taqdimotda ta'kidlangandek, soliq siyosatidagi har qanday chegirma va imtiyozlar, qo'shimcha stavkalar masalasida hushyorlik va uzoqni ko'zlab ish ko'rish muhim xalqning turmush darajasiga asoslanish zarur. Shu tadbir davomida elektron forum tashkil etilgani ma'lum qilindi. Kimda shu forum bo'yicha savollar beriladigan bo'lsa, elektron ravishda murojaat qilish imkoniyati bor hamda u savollarga Rossiya Federatsiya mutaxassislari hamda o'zimizani mutaxassislar savolga javobni onlayn ravishda ko'rish imkoniyati yaratilganligini ma'lum qilindi. Rossiya Federatsiyasi hamda O'zbekiston Moliya vazirliklarining qo'shma loyihasi doirasida o'tayotgan muzokaralarda soliqlarga qo'shimcha qiymatlar kiritish yoki chegirmalar belgilash, aholi tomonidan bildiriladigan xilma-xil munosabatlarni amaliyotga joriy etishdan oldin soliq to'lovchilarning soliq va bojxona siyosati borasidagi moliyaviy bilimlarini bosqichma-bosqich oshirib borish zarurligi ham ta'kidlandi.